Assalomu alaykum aziz tengdoshim, kanalimizga xush kelibsiz. Hozirgi kunda umuman kuzatuvlar natijasida juda ham ko'p erkaklarga nisbatan ayollarda ko'pgina kasalliklar, har xil kasalliklar kelib chiqyapti. Mana shulardan eng katta sababi bu jinsiy hayotni yo'qligi hisoblanyapti. Bilasizmi, hozirgi kunda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu hech kimga sir emas. Erkaklarga nisbatan ayollar ro'zg'or mas'uliyatini yelkasiga ortib, musofir yurtlarda, Turkiyada yoki Rossiya yurtlarida ishlab yurishibdi. Va albatta, jinsiy hayotdan anchagina yiroqlashgan. Bundan tashqari turmush o'rtog'i erta olamdan o'tgan va shuning natijasida ayol boshqa turmush qurmaydi va ishlab yuraverishadi. Keyingi o'rinda erkak kishi o'zi chet elga yillab ayolini tashlab ketadi va buni natijasida ayollar ming afsuski har xil kasalliklarga uchrayapti. Jinsiy hayotga imkoni bor ayollarga iloji boricha jinsiy hayotdan uzoqlashmasliklarini tavsiya qilgan bo'lardim. Misol uchun turmush o'rtog'i chet eldami? Iloji boricha siz eringizni yonida bo'lishga harakat qiling. Yoki bo'lmasam, ayollar chetga ketdimi, iloji boricha erini ham o'zi bilan birga olib ketishini men tavsiya qilgan bo'lardim. Nima uchun? Chunki jinsiy hayotdan anchagina uzoqlashish ayollarda ko'pgina kasalliklarni keltirib chiqaradi. Bilasizmi? Bu kasalliklar nafaqat turmushga chiqqan ayollarda, balki turmushga chiqmagan ayollarda ham, ya'ni turmushga chiqmagan qizlarda ham bu kasallik bora-bora yuz beradi. Bu kasallik deganim qaysilar? Eng birinchi o'rinda kuchli stress holatlariga tushib qoladi. Salga asabiylashish boshlanadi. Qon tomir tizimida kattagina kasalliklar kelib chiqadi. Har xil nevrologik kasalliklarga uchraydi. Shu bilan birga boshqalarning gaplari umuman yoqmay qoladi. Ba'zan yoshi anchagina 30 dan 35 dan oshib qolgan, lekin hali ham turmushga chiqmagan qizlarni qari qiz deb atashadi-da, ular juda ham inchiq bo'lib qolgan yoki bo'lmasam qiz qarib qozi bo'ldi degan gaplar bor. Lekin aslida bularni hammasi bora-bora jinsiy hayotni yo'qligiga borib taqaladi. Uzoq vaqt davomida jinsiy aloqada bo'lmaslik, bilasizmi, hayotga bo'lgan qiziqishni ham yo'qotadi. Ayollarda aqliy va jismoniy harakatini ham anchagina susaytirib qo'yadi. Ya'ni ayollar jismoniy harakat qilishni unchalik xohlamaydi va natijada ayol semira boshlaydi. Bilamizki, semizlik nimaga olib keladi? Gormonal buzilishga olib keladi. Gormonal buzilish esa bilamiz, juda ham ko'p kasalliklarni chaqiradi. Bilasizmi, mana shu jinsiy aloqadan anchagina uzoqlashgan ayollar o'zidan o'zi yig'lashni, o'zidan o'zi asabiylashishni boshlaydi. Asabiylashish esa juda ham ko'p kasalliklarni chaqiradi, bilasizmi? Ayollar juda ham asabiy bo'ladi-da, alamini kimlardandir olgisi keladi. Xuddiki ichi olovdek yongandek bo'ladi. Bu qanchalik kulgili bo'lmasin, jinsiy hayotdan anchagina uzoqlashgan ayollar, ya'ni jinsiy aloqada bo'lmagan ayollar erkakka aylana boshlaydi. Nima uchun? Chunki ularda testosteron gormoni foizda asta-asta sekin yuqorilab boshlaydi va u jinsiy aloqani umuman xohlamay ham qo'yadi. Asta-sekin erkakka aylana boshlayotgan ayollar esa albatta hech kimga bo'ysunmaydi. Hech kimning gapiga quloq solmaydi. Faqat o'ziniki to'g'ri va birovlar faqat noto'g'ri gapiradi. Har doim har sohada o'zini ustun ko'rishga harakat qiladi. Hattoki oilada ham, hattoki ayol kishi eriga ham bo'ysunmay qo'yadi. Ya'ni eri bilan uzoq vaqt jinsiy aloqada bo'lmadimi? U erkakka aylana boshlayaptimi? U hatto eriga ham bo'ysunmay qo'yadi, o'zini hammadan ustun biladi. Albatta, bunday ayollarni erkaklar xushlamaydi va natijada bunday oila parokanda bo'ladi yoki bo'lmasam, bu oilada doimo janjallar bo'lib keladi. Bilasizmi, jinsiy aloqada doimiy ravishda bo'lmay kelishlik ayollarda orgazm his qilish qobiliyatini ham yo'qotadi. Bilamizki, orgazm his qilmagan holatda ham ayollarda turli xil kasalliklar kelib chiqadi.
Shuni unutmangki, hozirgi kunda juda ham ko'p ayollar eroziyaga ham chalinib qolishyapti. Tez-tez. Aynan mana shu eroziya, matkadagi, bachadon bo'ynidagi eroziyalarni paydo bo'lishi ham ersiz, ya'ni eri bilan ko'p jinsiy aloqada bo'lmayotgan ayollarda yuzaga keladi. Doimiy ravishda jinsiy aloqadan uzoq bo'lgan ayollarda shuni ham aytib o'tishim kerakki, hayotga bo'lgan qiziqish, odamlarga bo'lgan mehr-muhabbat so'n boradi va u ayol tajovuzkorga aylanadi. Ayol o'zini ayollik latofatini yo'qotadi. Keyingi o'rinda esa o'zini xuddi keraksiz buyumdek his qila boshlaydi. Oxir oqibatda ayol hayotdan zavqlanishini umuman esdan chiqarib qo'yadi. Keyingi o'rinda ayollarda doimiy ravishda jinsiy aloqada bo'lmaslik va orgazm his qilmaslik ayollarda hayz vaqtida kuchli og'riqlarni ham yuzaga keltiradi, ya'ni turmushga chiqqan ayollarda demoqchiman. Hayz vaqtidan oldin, hayz ko'rish vaqtidan oldin va hayz kunlari ayol o'zini juda ham yomon his qiladi, asabiylashib va boshlari, ko'kraklari juda ham kuchli og'riy boshlaydi, bilasizmi? Umuman olganda, orgazm his qilish bachadonni mukammal massaj qilishday tushunsak bo'ladi. Chunki mana shu orgazm his qilganda ayolni butun organizmi dam oladi, bachadon ham. Mana shu bachadon xuddi massaj olganday bo'ladi va aynan hayz kunlari hech qanday og'riqlar bo'lmaydi, agar ayol orgazm doimiy ravishda orgazm his qilib kelganda. Keyingi o'rinda aynan mana shu bachadonda turli xil xavfli o'smalarni ham keltirib chiqaradi aynan jinsiy aloqada bo'lmaslik. Ya'ni miyoma paydo bo'ladi eng birinchi o'rinda. Keyingi o'rinda esa albatta rak kasalligi ham, ya'ni bachadon saratoni ham mana shu jinsiy aloqa doimiy ravishda bo'lmaslikdan ayol orgazm his qilmasligini oqibatida kelib chiqadi. Keyingi o'rinda mana shu jinsiy aloqada bo'lmaslik va orgazm his qilmaslik ayolni tez qaritadi. Shuni ham unutmang. Shu bilan birga ayol terisi juda ham dag'allashib ketadi. Sochlari ham yomonlashadi. Sochlar tez to'kiladigan bo'lib qoladi. Keyingi o'rinda turmushga chiqmaslik va jinsiy aloqada bo'lmaslik umuman jinsiy hayotdan anchagina uzoqlashish ko'krak bezi saratoniga ham olib keladi. Ya'ni bu ko'krak bezlariga da ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Bilamizki, bunday xavfli o'smalar aynan o'limga olib boradi. Shunday ekan, bunday holatlar yuz bermasligi uchun iloji boricha, agar sizda imkoniyat bo'lgan taqdirda, ya'ni turmush o'rtog'ingiz bo'lgan taqdirda albatta jinsiy hayotdan uzoqlashishingizni men hech qachon maslahat bermagan bo'lardim. Nafaqat men, balki butun dunyo seksopatologlari, ginekologlari sizga aynan jinsiy hayotdan uzoqlashmasligingizni tavsiya qilishadi. Agar sizda turmush o'rtog'ingiz bo'lmagan taqdirda albatta turmushga chiqishingizni va o'zingizni jinsiy hayotingizni, umuman hayot yo'lingizni topishingizni maslahat bergan bo'lardim. Keyingi o'rinda albatta doimo ginekolog, seksopatologlar va albatta psixoterapevtlar nazoratida davolanishingizni maslahat berardim. Lekin shuni ham eslatib o'tishim kerakki, jinsiy hayot kerak ekan, jinsiy aloqa bo'lishi kerak ekan deb palapartish, jinsiy aloqada bo'lish ham ayollar salomatligiga juda ham salbiy ta'sirini o'tkazadi. Bu ham ayollarda har xil infeksiyalarni paydo bo'lishiga olib keladi. Yana shuni ham aytib o'tishim kerakki, demak, eri vafot etgan yoki eridan ajrashgan ayollar jinsiy aloqada bo'lib turishi kerak ekan deb tasavvur qilib, o'zini oilasiga xiyonat qiladigan erkaklar ham hozirgi kunda uchrab turadi. Ularga aytadigan gapim, boshqa bir ayolni kasalliklardan qutqaraman deb xayol qilib, o'zingizni, ayolingizni bemor qilib qo'ymang. Chunki avvalgidek hozirgi kunda 3 ayolga bitta erkak to'g'ri kelmaydi. Agar turmushga chiqmagan yoki bilmasam erdan ajrashgan ayollar turmush quraman desa, hozir har bir ayolga o'ziga mos erkaklar ham bor. Chunki hozirgi kunda erkaklarga nisbatan ayollar ko'p emas. Hozirgi kunga kelib erkaklar ham, ayollar ham birday o'sishyapti. Shunday ekan, agar
Ayollar o'z salomatligiga bee'tibor bo'lmaydigan bo'lsa, albatta o'zingizni juftingiz bilan doimo jinsiy aloqadan uzoqlashmagan holatda, ya'ni jinsiy hayotdan uzoqlashmagan holatda yashashingizni maslahat berardim. Va albatta bu yuqorida keltirib o'tilgan har xil, ya'ni o'limgacha olib boradigan kasalliklardan sizni avaylaydi. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Kanalimga obuna bo'ling va albatta salomat bo'ling.